O'g'liga شاد، عمرتون شاد، farzandini bering، دخترتون نامشون olsa ki. Ana shu loyiha hamma farzanddan، دخترdan نامشون qabul qiling. Rahmat. Turibman qaddim kerib g'urur qoyasida, yuribman davrim surib dadamni soyasida. Turibman qaddim kerib g'urur qoyasida, yuribman davrim surib dadamni soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzorim gulzorlarim, ko'kka yetar qo'llarim dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech bo'lmadim dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech bo'lmadim dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim dadamni soyasida. Yonimda siz onajon, baxtiyorman men har on, ko'ksim tog'oshim omon dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib dadamni soyasida. Qani to'rtta qizlari bor, to'rtta qizni qani o'sha yo'llariga bitta qashqat bo'lsin. Onajonimiz iltimos sizlarga qo'ldan kelgancha o'rganib keldik. Qiz yo'q uyda sarim saboq esmaydi, qiz yo'q uyda jambil rayhon o'smaydi, qiz yo'q uyda sarim saboq esmaydi, qiz yo'q uyda jambil rayhon o'smaydi. Goho o'g'il o'z ishidan ortmaydi, goho o'g'il o'z ishidan ortmaydi. Qiz otasin har qadamda eslaydi, qiz otasin har qadamda eslaydi. Og'ir kunda javdiratmas qizingiz, qay o'g'ildan ayting kamdir qizingiz. Og'ir kunda javdiratmas qizingiz, qay o'g'ildan ayting kamdir qizingiz. Qiz yo'q uyda tonglar erta otmaydi, tongda oftob ayvonda oy yotmaydi. Qiz yo'q uyda tonglar erta otmaydi, tongda oftob ayvonda oy yotmaydi. O'g'il qanday do'st bo'ladi bilmadim, qiz do'st bo'lsa siringizni sotmaydi. O'g'il qanday do'st bo'ladi bilmadim ey, qiz do'st bo'lsa siringizni sotmaydi. Ko'zlariga surkay yurgay qizingiz, qay o'g'ildan ayting kimdir qizingiz. Ko'zlariga surkay yurgay qizingiz, qay o'g'ildan ayting kimdir qizingiz. Qay o'g'ildan ayting kimdir qizingiz. Sovg'a farzandli o'shanda. Assalomu alaykum. Rahmat. Angliyaga ketyapti. Katta rahmat. Darddan osh tayyor. Mayli, tinch o'tiring. Rahmat.